Metod Toğut bölümü aldı da. Abdori Qahar Niyaz, rejissor İslamcan Varis, Xayrigul Hasan bilan Ayşem Mamtili o'rinlaydi. Saqlab turayjimi chaqiring. Ma kasapetla qo'sig'imda yeni to'ng'iz to'pi o'yini qildi. Voy müdürdük dep muşundaqmı qattiq müdüramdı deyme. Muş örtep qıpçama üçey bağrımni örüteyle davatıdı. Delimi qo'sh kezak bo'lib qaptikan. Hozir 3 kezak, 4 kezak bo'lib qolganmiz. Meni o'ltirib qo'yamdi-ki bular. Voy tariyat bunda qijnalg'ichma yagich nemish qismayla emasmi? Hadi yanınızda adam yoktu. Ha yo'q, kelib o'tiravering. Oy hadi nicazımız yok mu nime? Yordam gerek mi? Voy yo'q. Bu kasapetlarchi çocuk horozdek bo'g'ishib, hech halimni qo'ymayapti. Uyey, gipiniz qaraganda qo'sh kezakkanda. Uyey. Voy bu oykuningizmi to'shib qolganda qilib turamda nimada? Voy to'shib ish ketdi. Ish yagich şey demaydi. Yolg'iz bo'lgan bo'lsa zerikib, qorong'udan qo'rqib yagich soldiribdi. Doktor nim deydi? Voy doktor nim deydi? Voy shu kelsam doktor ishxonasi g'iyb qilib o'tamay talaq chiqibdi. Bir maymoq birdan saqlab o'tadi. Voy sizningchi? Sizning necha oylik bo'ldi? Ha, menga 5 oylik bo'ldi. Qon tekshirtgandim danga. Natijasi yarım soatdan keyin chiqdi, saqlang deydi shunga. Sezgingizdanmi chiqib qopsizda? Uy, nadikini, mush sezgimdan faqat chiqib bo'lmayapti men qara. Oy, nima sezib qo'ygandingiz? Mama? Ha? Uy, mening sezgim deb desam zo'nliq qilsiz bo'l so'rma. Uy, depterma ish vaqti yo'q. Uy, bo'ldilar. Uy, dana. Ujon, to'p qolmadikmi nima? Işte desam zo'nliq qilmoqchimi? Dana. Men chiqara. Voy, jon. Uy, bo'ldi, berey qopim menga. Ha, dana. Men chiqara. Mush erim shopir bo'lg'ashqimki, shu mashinadan qo'ngdan chiqqan issiq sezib qoldim qara. Voy, men deb nimaga sezib bo'ldiki, debdimi? Men birinchi bolamni tuqqanda nimaga sezib bo'lgan bilamsiz? Nimaga sezib bo'lgandingiz? Muşça, erimning bedeninden çıkan terge. Vay şundak kızımsın, aşsam sezdik vama. Oy xenim, sezdik degen şundak buldu. Başkımızın sezgimçe uğuşup getirdik ya. Her şikimizle burnumuzun fıraydıgan nersini sezdik optimiz. Siz ıska, ben ıska. Onun üstüge şikimizin erinin kızımsın uğuşup getirdik ya. Sizin ayarınızın şoförken de. Vay ya, mening erim şoförlükni yaratmaydı. Bu degençi bir import, export şirketida ishlaydi. Uy, o şirketning liderken de. Ay ya, direktorken de. ay ya. Mening erimning xizmatichi bu chet elga eksport qilgan mallarni mashinaga bosadi. Muş mening erim öz qo'lini bosgan mallar Moskva, Peterburg, Olmutu, Bishkek, muş Yevropaning hamma yeriga bordi. Men erimning xizmatidan bek faxrlanaman. Oy, yük basqıcı ammal dana. Ay, bundaq desingizdak, men to'ngilib qoldik-a. Ishqilib boqu qarang, bu chet el bilan munosabati bor xizmatdanga. Hey de, muş erinizin tarihi sezdik bo'lib qapsiz. Atdiganin kechki erinizin purab yuribdingiz. Puraydi. Erim bo'lmasa-chu, shapkisi bo'lmasa maykasini olib
Pıraplı jiratdi. Eger tälmey qasqanda qıptınız. Vay şunun däde qara. Muş erimço tälisken dep ay lazıgen buluşuq selip at çıkıp suyqa şetip saqlap turatdım dana. Aşı erim işten erip kelgende kichkin suyqaşni elip kelip muş beşidi qarap turib içirip etetdim. O suyqaşni içip bopmuş erimning bütün bedendim purda ter çıqatdı dana. Muş yağmurda qağa aslan desi bu qalaq. Şunun bilan qışığı kelip Kanmay. Puraydagan bolsam, muş jenim tenimde yayrap giderdi. Keyin qandaq oldu bilemsiz? Qandaq oldu? Erimço faqat ta'limas bo'lib qoldi. Mening tek sezgim chiqib qolmagandi. Qandaq qildingiz? Oy xudoyim. Qandaq qilatdim? Manga talagı çıkıp yügrep talep kir deb talagı qo'g'lib etdim. Hozir birinchi ayning jiring so'g'di dana. Qarayma? Yo'q. Yana qarayma? Yana yo'q. Uning aş yügrep talep o'r chiqib turgan altmış ko'zlarimga ko'rinib, ruhlarim kelib chidayamay yig'lab ketibdi men qarang. Jo'rida qiynalibsiz. Bir vaqti biz kiribdi-da. Bezgakda titrab, mush kecha qish kirpiga hamma yerni qirib og'lab ketibdi. Hey, nim bo'ldi? Sen aldı. Şikayetini kakapga gaplashib bektonga gapirib. Xudo, bu qachonmi qo'ymay? Hey, sening ko'zingda men balı yo'qkan deb urib tatmalab yuz ko'zni qiyim qo'ydim. Voyjon, qanday qoldi demansiz? Shu yuzim tatib olgan tortiqchi hozirgacha yuzi bor. Voy xudoyim. Voy ashta qilib qo'ymish yangi olgansiz. Voy yangi oldim. U balamchi, maktab yeshiga yetib qoldi. Cho'ng o'qibdimsa. Haris bu qitim nima siz qoldingiz? Hocam, hecep bir yardımı saldınız. Esimga kep qalsa, yegim kep ketdi shu narsani. Xudoyim, voy bu qitim furaydiganni qutlib yeydigan siz qoldim danga, nindaydi. Siz dapanjiga amraqmi? Ha, amraq dapanji siz qolibsiz-da. Aş dapanjining taqsiti bor-ku, ko'zimga o'tib ko'rinadigan bir narsa bor. Nima u, lozima? Jijaza. Voy jijaza. To'qoning putuchu. Chiqimi yo putimi? O'rdek barmoqlari. Voy, qarang sizga. Voy. Qanday bu yapmoqsan? Yo'qmi? Uni biz Uyg'urlar chiymaymiz-ku. Shu rahvahu men bek amroqdana. Mushu qeri qadam qo'razning o'n barmoq qisqlari oldigan bo'lsa, chalib bo'lib shirpagini elib lan qaras, urus yeb ketadigan bo'lsam, fazilli chiqatim dana. Elimiz timsohning yo dinozavrning putini sezgan bor. Nim dedingiz? Ha? Ama ismingizni so'rayaptim Aras. Ha, menichi Navriya deb chaqirib bilaverdim. Voy siz Uyg'urmi ya? Ha? Manga apam Meryemgül deb ism qo'yibdi-ki, anglsam bek ma'to anglab qoldi. Shuning bilan Navriya deb o'zgartirib etgan. Voy bu ismimiz chet elliklarnikidek anglab qoldik-a. Voy shu chet elliknikidek anglansin deb o'zgartirib etgan. Hazır degenin 21. asr. Biz degen muş chet elning hamma nimasini o'rganmasak bo'lmaydi. Biz muş chet ellik Yevropaliklarning qo'ygan ismini, kiygan kiyimini, haydigan mashinasini, oyog'ining pashnasini hammani doğru topib, o zaman keyin qolamiz. Voy o'zi qil professorlardek so'zlab ketdingiz-ku. Nima o parasporos deganingiz? Voy parasporos emas,
Profesör, daşını alimi davat etmez sizni. Oycan, qo'sqimni pompaytib, tursam, meni uy xotiniki, qarqasaqniki deb qaga o'xshaysiz. Men bag'o qarang, men yangi yoziqchini 5 yil o'qigan. Hey, abi sizlar nima kelgansiz? Ha, oyog'ining pashnisi. Ha, to'g'ri. Mushu davrga moslashgan, menga o'xshash madaniy odamlar bor. Mush bolalarga moda, to'g'ri madaniy ismlarni qo'ydigan bu ketdidan hozir. Voy, undaqda bu qatimma bu qo'sqingizga balg'im to'g'ri madaniy moda ism qo'yadi sizda. Sezgim boshlangandan-chu o'ylab qo'ygan. Voy, nima deb qo'ysiz? Agar bog'u, mush bolamning ikkilisi o'g'ilib qolsa bog'u, birsiga raketa, birsiga orbita deb qo'ygan. Voy, ana bu raketani osmonda uchadigan narsa-ku. Voy, shu osmonda uchsin. Osmonda uchib, oyga, Marsga chiqsin. Qachongacha bizda yerda o'milab yuriydi? Ha? Raketa, orbita, raketa. Rost. Agar bog'u mush bolamning bir qiz bo'lib qolsa, shundaq chiroyli bir ism o'ylab qo'ydimkin. Voy, nima deb qo'ysiz? Antina. Voy, bu antinaga televizorning beshidik ismi bu. Voy, shu sen bo'pti. Cho'ng o'sbag'u, o'g'illarning ko'zidan o't chiqarib atgidek simdak qizlar olsun dedim. Anlayim bog'u. Mush sen Hollywood cho'lponlarning ismidagi o'g'lini dikading ha? Voy, Antina. Voy, shunda o'g'lini dikadi. Hayda. Agar chu qarang, mush qo'sqingiz balning har ikki qiz bo'lib qolsa-chu, birsiga shimishqa, shimishqa deb qo'ying. Voy, bu shimishqa deganingizning gazirligini hammadan bildigan tursan. Yani çötelçiga yaqin bo'lgan ekan deyman-ku. Hay, mening balamning hali nima? Bu qo'sqingizga balig ism o'ylashdinglarmi? Ha, o'yildik. Endi ma'u saqsalamat tug'ilgandan keyin bir narsa el deb bekitmidik qaram. Hay, bo'lmasa, menli bir ism tanlab beraychi. Ha, voy, rahmat bo'ldi. Buning uchun dabalning dadasi o'zi tanlaydi. Voy, to'xtab turing, ma cho'nglarning gapini anglaydigan qarang. Mushu balangizga hammadan anglasa, mush quloqlari portlab ketgidek, jaranglab ketgidek bir ism tanlayli. Topdim. Granat. Xalqaro xabarlarda chiqadigan Zongtongning ismidagi o'g'limdi. Voy, bo'ldi qiling adamda to'xtab turing. Bo'lmasa-chu, silsirat deb qo'yaylik. Voy, nimalarni deb yursiz-da? Voy, bo'ldi, avarumang dedim-ku, qiziqma. Voy, men dedim-ku, buning uchun qarang, o'sha bolaning dadasi o'zi qo'ydi. Uning deyishicha qarang, biz cho'qqimish ajdodlarimiz davomlashtirib kelayotgan cho'nqur ma'niga sap Uyg'ur tilida ismni qo'yishimiz kerak ekan. İşte, yoldan eşekletgende gap qilmang-a. Haqiqatan shu Mamtaxon, Paltaxon, Maymunxon, Qalamxon degan ismlardi. Bu balangizga shundoq bir ism qo'yaylikkin. Bu balangizga qarang, shu Voy, nima bo'ldingiz? Bir yerda og'ribatimda. Tolg'oq boshlangan o'xshaydi. Voy, jurgan so'qtirning yana kirayli. Voy, osti meni. Voy, xudoyim. Voy, doktor! Raketani qo'yib birdigan vaqt qo'shibdi. Voy, doktor! Voy, rahmat, senin balam ben yaxshi ko'rma.